Bir kun janjal bo'lgan xonadonda 40 kun baraka bo'lmaydi degan gap hadisda bormi yoki hikmatli gapmi? Janjalning eng kichik ko'rinishi qanday bo'ladi? Er xotin yoki aka ukaning tortishib qolishi ham shunga kiradimi? Bismillah va salatu vassalam ala rasulullohi va ba'd. Bu narsa xalq og'zidan chiqqan gap bu, hadisda emas. Bu baraka qochib ketadi degan narsa. Lekin umuman olganda ma'nosi sahih bo'lgan gap. Ma'nosi to'g'ri, ya'ni baraka janjal bo'lgan joydan baraka ketib qolishligi. Buni bitta misoli sahobalarga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Laylatul Qadrni aytaman deb chiqayotgan paytlarida qachonligini bilganlar Rasululloh. Aytaman deb chiqayotgan paytlarida sahobalardan bir ikkitasi bir narsa bo'lib urushib qolgan bir-biri bilan. Janjal bo'lib qolgan, o'shanda Rasululloh janjalni bosdi qilaman deb o'sha bilan ovora bo'lib qolganlarda, keyin janjal tugagandan keyin men sizlarga shuni aytaman deb chiquvdim, mana janjal sababidan unutdim, Alloh unuttirgan. Ana shu janjal sababidan Laylatul Qadrni qachon bo'lishligi unuttirildi, qarang. Yattang deysizda eshitib, shu janjallashmasa nima bo'lardi. Mana janjalni sabab oqibati nimaga olib kelyaptiki, bu narsani unuttirilishiga olib kelyapti. Lekin Rasululloh buni isloh qilib aytyaptilarki, bu ham yaxshilik umidida, inshaalloh yaxshilik bo'lsa kerak sizlar uchun. Lekin buni o'sha oxirgi 10 kunlikdan istanglar, 21, 23, 25, 27, 29 o'sha tog' kunlarida istanglar, topasizlar. Ana endi bizga mehnat qilish kerak bo'ladi endi. O'sha kunni istashimiz kerak. Agar ma'lum bo'lganda edi, o'sha bitta kunda Laylatul Qadr deb hamma o'sha kuni ibodat qilar edi, o'sha fazilga ega bo'lar edi. Lekin bu narsa yashirilganligi uchun yana ham ko'proq ibodat qilamiz. Bu ham yaxshilik inshaalloh. Lekin o'shani sababi nima bo'ldi? Janjal bo'ldi. Bunga o'xshagan narsalar juda ko'p. Mana Qur'onda Alloh taolo aytadiki, "Vala tanaza'u fatafshalu va tadhhab rihukum wasbiru." Sizlar tortishmanglar. Sizlar nima kuchlaring ketib qoladi va hidlaring ketib qoladi sizlarni. Sabr qilinglar degan. Ya'ni inson talash tortish qilsa, hid ketar ekan. Birinchidan kuch ketadi, keyin hid degani insonning bir ko'rinishi, chiroyi, yaxshiligi, masalan, er-xotin urushsa, janjal qilaversa, u er-xotinda bir izzat obro'yi qolmaydi. Farzandlarni oldida ham, qo'ni-qo'shnini oldida ham janjal qilavergan xonadonda o'sha baraka xayr ko'tarilishligi mana shundan bo'ladi. Ya'ni umuman olganda bu gapni ma'nosi to'g'ri. Endi janjal ko'tarishlikni qancha ko'rinishi qanday bo'lishi kerak? Eng kichik janjal qanday bo'lishi kerak? Endi eng kichik janjal shu janjal deydigan holatda ismda olsa bo'ldi. Masalan, kelishmovchilik, masalan, ba'zi bir narsalarda bo'ladi, o'sha nizo, tortishlik. Buni urf hal qiladi. Urf bo'yicha bunday qaraganingizda tortishda kelishmay qoldi deydigan holatgacha borsa shunday bo'ladi. Bu narsa baraka xayrni ko'taradi. Bu narsa nafaqat er-xotin o'rtasida, nafaqat aka-ukalar o'rtasida, butun hammamizga tegishli bo'lgan narsa bu. Masalan, din holatlarida, masalan, dinimizga qancha imkoniyat yo'q bo'lgan paytlarda ko'rdik. Endi bir kosa suv qo'limizga tekkan paytda o'shani bir yaxshigina hammamiz ichmasdan talashib, tortishib, to'kib yorgan odamlarga o'xshaymiz ba'zan. Talashib, tortishaversak, o'sha bor narsadan ham qurib qolamiz. Shuning uchun ham talashib tortishlikda juda katta bir yomonliklar kelib chiqadi. Bizni dinimizda asoslaridan biri, mana Imom Ahmad usul sunnada aytgan gaplari tarkul miroi val jidal val husumati fid din. Bizni dinimizdagi asoslarimizdan biri talash tortishliklarni va husumatlarni tark qilishlik. Mana bu bizni asl asoslarimizdan, dinimizdagi katta bir fundament, katta asoslardan, savobitlardan. Biz tortishmaymiz, talashmaymiz, husumatlashmaymiz. Mana bu narsa bizni dinimizda asoslardan hisoblanadi va mana shu bilan ko'p yaxshiliklar kelib chiqadi. Hamma yomonliklar o'sha talash tortishuvlardan kelib chiqadi. Baraka qayerdan ko'tarilishligi talash tortishuvdan kelib chiqadi. Vallohu a'lam.